Qo'yib beraman. Hammaga salom bo'ldi. Bugungi videomizda biz sizlarga Sapphirga o'xshagan bitta сборка ni обзор qilamiz. Короче, bu сборка da dahshatli shunaqa короче, binolar ham bor, keyin yangi moblarni qo'shadi, yangi sizlarga biomlarni qo'shib beradi, shunaqa пиздец. Buni yuklab olish uchun shu videoni tagida описание va kommentariyada sizlarga o'sha Telegram kanalim ссылка sini qoldiraman. O'shanga o'tib modlarni yuklab olishinglar mumkin. Uning uchun sizlar 50 ta, хотя бы 50 ta layk qilib berishinglar kerak. Keyingi video uchun ham. Bolalar, ko'ryapsizlar, mana bunaqa antiqa cho'chqalar, hayvonlarni qo'yishgan, короче. Ну, maza qilib o'ynaysizlar, mana bunaqa o'zini maxsus shader ham bor, mana havolagacha o'zgartirib bergan. Короче, mana qaranglar, bunaqa o'rgimchaklar, shunaqalar ham bor, короче. Yangicha hayvonlarni qo'shib beradi bu. Bu yerda qaranglar, shunaqa narsalar va g'alati narsalar bor, lekin bu normalniy sizlarga kuchli telefon bo'lsa yuklashingizni tavsiya qilaman. Chunki mana ko'ryapsizlar, bu ancha kuchli telefon, rami 10 gigadan ko'p, lekin ham qotyapti. Shunda ham qotyapti bola. Mana ko'ryapsizlar, gullarni qaranglar. Shunaqa gullar va shunga o'xshash narsalar bor. Ko'ryapsizlar bolalar, shunaqa narsalar bor. Короче, yuklab olasizlar Telegram kanalimdan. Arava ham bor mana bu yerda. Arava ham bu, naxuy bil. Jalla. Nima edi? Короче, shunaqa qilib yurasizlar u bilan. Yana shunaqa ko'p tuxumlari, maxluqlar bor, короче. Shunday o'zinglar sinab o'tib yo, buni qarang. Bu darba nima qilyapti? Ibi, uka, chetroq qo'y. Ibi, uka, bu san dushman. Bu anavi otaykon bor-ku, zambarak ekan bu bola. Короче, buni qo'yamiz. Qarang, shu arvoh paydo bo'ladi shunaqa. Короче, bitta-bitta obzor qilib o'tirmaymiz. Yo, yerdan chiqib kelgan. Assalomu alaykum, rahmat. Короче, bo'lasizlar, shu bitta-bitta ko'rasizlar, yangi biomlar qo'shilgan. Telegram kanalimga taylashimiz uchun bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Короче, hammalarga xayr, sizlar bilan Azizjon Gamer bo'ldi.